yasribga harakat <imitation> ilk juma namozi rivoyat qilinishicha rasululloh sallallohu alayhi va sallam savr tog'idagi g'ordan chiqqanlarda Rabiul avval oyining dushanba kuni bo'lgan quboga 12 kun deganda ya'ni 15-Rabiul avval kuni yetib kelganlar u kun juma kuni edi quboda o'n to'rt kun dam olgach ayni yigirma to'qqizinchi rabiyul avvalga to'g'ri kelgan juma kuni yana otlanib yasrib sari yo'lga chiqqanlar orada to'rt chaqirimcha masofa bor edi atroflarida makkadan ko'chib kelgan muhojirlar va yasribda ularni quchoq ochib kutib olgan ansorlar payg'ambarimiz hijrat safariga chiqish oldidan sotib olgan qasfa ismli tuyalarga mingan edilar orqa o'rkachiga hazrati abu bakrni mingashtirib oldilar salim ibn avf oilasi maskan tutgan ravuna deb ataluvchi joyga yetib kelganlarida vaqt qoq tush edi tuyalarni to'xtatib pastga tushdilar hamma peshin namozini o'qishga tayyorgarlik ko'ra boshladi holbuki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam islom dinida haftada bir marta ado etiladigan juma namozini o'qimoqchi edilar dastlab sunnat namozi o'qildi payg'ambarimiz oyoqqa qalqdilar diqqat bilan tikilib turgan sahobalarga qarata ilk juma xitobini qildilar ey insonlar sizlarni najotga eltadigan amallarni bajarishda hushyor bo'ling shu narsani yaxshi bilingki barchalaringiz vaqti soati kelib foniy dunyodan ko'z yumasiz suruvingizni cho'ponsiz qoldirasiz so'ngra qiyomat kuni rabbimiz sizlarga pardasiz tarjimonsiz shunday deydi mening rasulim senga kelib dinimni yetkazmadimi men senga mol dunyo berib ehson qilmadimmi o'zing uchun nimalar qilding shunda bandasi bechora yon atrofga alanglaydi qaraydiki hech kim yo'q oldiga qarasa jahannamdan o'zga hech narsa ko'rinmaydi shunday ekan kuchingiz yetganicha bir xurmoning yarmini birodaringizga bo'lashib berish orqali bo'lsa ham o'zingizni do'zoq o'tidan qutqarishga harakat qiling chunki u yerda yaxshi amallar evaziga uning o'n mislidan yetti yuz misligacha ajr beriladi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh so'zlarni tugatib muhammad rasululloh sallallohu alayhi sallam, olgeç, va sallam o'tirdilar qisqa muddat dam olgach yana o'rninlaridan turdilar va quyidagi tarzda gapira boshladilar hamdu sano allohgadir unga hamdu sanolar aytaman undan yordam so'rayman nafs balosidan gunohlardan qochib allohga sig'inamiz alloh bandasini hidoyatga erishtirsa hech kim uni yo'ldan ozdira olmaydi jaholat botqog'iga cho'ktirganini esa hech kim qutqara olmaydi men guvohlik beramanki allohdan o'zga hech bir iloh mabut yo'qdir yolg'izdir sherigi yo'qdir eng go'zal kalom alloh taoloning muqaddas kitobidir alloh kimning yuragini ushbu kitobi bilan ziynatlantirsa kufrdan qutqarib islom diniga kirgizsa va u allohning kitobini bandalarining so'zlaridan ustun qo'ysa salomatga saodatga erishibdi demakdir chunki u so'zlarning eng go'zali eng ta'sirchanidir alloh sevgan narsani seving alloh taoloni chin yurakdan butun borlig'ingiz bilan seving allohning kalomidan uni zikr etishdan zerikmang qalbingiz nafsingizga asir tushmasin chunki quron allohning yaratgan narsalaridan tanlangani va saralanganini ifoda etadi alloh taolo kitobida amallarning eng xayrlisi itoatning eng qadrlisi so'zlarning eng ta'sirchanini bayon etib insonlarga yetgan turli tuman rizqlarning harom va haloli unda belgilangandir shunday ekan allohga toat ibodatlaringizni davom ettiring unga hech narsani sherik qilmang uni jon dilingiz bilan seving tillaringiz so'zlagan chiroyli so'zlaringizni amalda tasdiqlab allohga sadoqat ko'rsating yuragingizni allohning roziligiga uyg'un sevgi tuyg'usi bilan to'lg'azing hech shubha qilmangki alloh taolo amrining buzilishidan g'azabga keladi salom bo'lsin sizlarga ey do'stlarim so'ngra rasululloh sallallohu alayhi va sallam imomlik qildilar ikki rakat namoz o'qidilar kecha namozlardagiday baland ovozda o'qidilar shu zayl ilk juma namozi o'qildi islom dini vujudga kelganidan buyon o'tgan yillar ichida ilk bor ulkan bir jamoat hech bir xavf xatarsiz tashvishsiz namoz o'qidi namoz o'qib bo'lingach ulug' yo'lovchi yana tuyaga mindilar yori g'orlarni yana orqaga mingashtirdilar ikkala tomonlari mo'minlar bilan qurshalgan holda yasrib sari yo'l oldilar payg'ambarimiz qasvaning jilovini qo'yib yuborgan edilar yo'llar uylarning tomlari odamlarga to'lib ketgan erkaku ayol kattayu kichik bola baqra hamma xursand bolalar rasululloh keldilar Allohning payg'ambari kelyaptilar deb tinmay baqirib chaqirar edilar yosh qizlar tola al badru alayna min saniatil vado deb boshlanadigan baytlarni qo'shiq qilib kuyladilar vado tepaliklari uzra 14 kunlik oy ko'rindi allohga da'vat etuvchi paydo bo'lgach bizga ham shukr qilish vazifasi tushdi ey allohning rasuli sen bizning oramizga yuksak bir din bilan kelding Kelding u bizlarga sharaf berding ey allohning rasuli uyimizga marhamat qiling sizga xizmat qilishni sharaf deb bilguvchi bir oilaning mehmoni bo'lmaysizmi o'ta samimiylik bilan qilingan bu taklifga rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday javob bera olardilar har birining ko'ngli samimiyat va sevgiga to'lgan insonlarni qanday rad etadilar qanday qilib ularga yo'q sizlarnikiga kirishni istamayman deya olardilar bino barin ularning ko'ngillarini ranjitmaslik uchun tuyalarning jilovini qo'yib yubordilar qayerga qo'nish masalasini hal qilishni ilohiy dargoh ixtiyoriga topshirdilar yo'l o'rtasida turib tuyaning jiloviga osilib yo rasululloh mana bizning uyimiz ichkariga marhamat qiling bizni bu sharafdan mahrum etmang deya yoshli ko'zlar bilan yolvorgan insonlarning dillarini og'ritib bo'larmidi har gal ularga tuyani o'z holiga qo'yinglar u o'ziga buyurilganini bajaradi deb javob berardilar tuya jimgina yo'lida davom etar chapga o'ngga qaray qaray ilgarilar edi nihoyat najjor o'g'illarining uylariga yaqinlashishdi tuya keyinchalik nabiy akram masjid qurdirgan bugun qad rostlab turgan ochiq joyga yetganida cho'kdi rasululloh sallallohu alayhi vasallam tuyadan tushmadilar tuya turdi biroz oldinga yurib yana orqaga qaytdi va haligi joyga cho'kdi bo'ynini cho'zib bo'kira boshladi shundagina inshoalloh manzilimiz shu joydir deya tuyadan tushdilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam atroflarida amirlarini kutib turgan odamlarga o'girildilar bu yerga eng yaqin uy kimniki deb so'radilar abu ayub xolid ibn zayd otilib chiqdi mening uyim yo rasululloh mana shundoqqina oldimizda shundan keyin xotini bilan birgalikda tuyaning ustidagi yukni egar jabduqni tushirdilar va aziz mehmonlarni uylariga boshlab kirdilar abu ayub allohning rasulini mehmon qilish sharafiga muyassar bo'lganidan g'oyat xursand edi u ham boshqa musulmonlar kabi ushbu sharaf toji uning boshiga kiygizilishini orzu etgan edi qubo qishlog'idan shu yergacha jilovuq qo'yib yuborilgan holda og'ir og'ir qadam bosib kelgan tuya har bir uy oldidan o'tar ekan hayajoni kuchaygan nihoyat uning uyi oldidan o'tayotganida allohim endi to'xtat bu tuyani deyishdan o'zini tiya olmagan edi ammo bu voqelikdan nafaqat abu ayub va ummu ayub balki butun najor o'g'illari butun madinalik musulmonlar xursand bo'ldilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam har uyga birdaniga mehmon bo'lolmasdilar albatta shu bois masalani hal etishni buyuk allohga havola qilgan edilar har narsaga qodir bo'lgan allohga ishonishdan o'zga baxt bormidi mu'minlar uchun ko'chalarda hamon rasululloh keldilar allohning ulug' payg'ambari shahrimizga fayz kiritdi degan ovozlar eshitilib turardi yo rasullil muhabbat yo rasul السلام يا حبيبي